мир совершенства. Нуптиаль. Assalomu alaykum azizlar. Muhabbat qissalari loyihasining bayram soni xonadoningiz mehmoni. Avvalambor barcha-barchangizni kirib kelayotgan yangi 2018-yil bilan ijodiy jamoamiz nomidan chin dildan muborakbod etishga ijozat bergaysiz. Yangi yil har birimizning xonadonimizga tinchlik, xotirjamlik, fayz va baraka olib kelsin. 2017-yil davomida juda ham ko'plab baxtli juftliklarning muhabbat qissalariga guvoh bo'ldik. Umid qilamizki, 2018-yil ham ana shunday muhabbatli onlarga albatta boy bo'ladi. U ilk qo'shig'ini bir qizning sevgisini qozonish uchun ijro etgandi. Ammo ushbu tarona unga millionlab muxlisalarning muhabbatini tortiq eta oldi. Bugungi bayram dasturimizning qahramoni o'tmishda, bugun va niyat qilamizki kelajakda ham birdek sevimli bo'la oladigan ijodkor. Afsonaviy bolalar guruhining asoschisi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqov. Eski shaharda aziz teletomoshabinlar, muhabbat qissalari loyihasining yangi yil sonida biz siz sevgan va kutgan ijodkorlardan biri. Sevgi bobida juda ham bir omadli inson desak nazarimda xato bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum Tohir aka. Assalomu alaykum Nilufar. Bayram muborak bo'lsin. O'zingizga. Kayfiyatingiz qanday? A'lo darajada. Endi har holda yangi yilga. Yangi yilda har doim kayfiyat boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Shuning uchun endi bilasizmi, yangi yil oqshomida sizni ishda sahnada emas, balki bugun mana shu ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan bir qanaqadir noodatiyroq holatmi deyman-da, chunki odatda san'atkorlar bunaqa paytlarda sahnada bo'ladi-da, yoki sizda boshqachami? Yangi yil sal boshqacharoq, yangi yil o'tgandan keyin 12 gacha hali vaqt bor. Shuning uchun ulgurasiz. 12 dan keyin ulguramiz. Endi odatda bizda loyihamizga qahramonlarimiz o'z jufti bilan tashrif buyurishadi. Sahnaga kelaymi, nega olib kelmadingiz bugun? Bugun yangi yil-ku, mehmon keladi uyga. Dasturxon bezatish kerak. Bezatish kerak. Qolaversa, qizlaringiz ham katta bo'lib qolgan. Qo'yib yubormadim oylarini. Shu birga endi oyimni o'rgating, buni o'rgating desa, stolli bavr bayramona unaqa bo'lish kerak, dasturxon bo'lish kerak. Ularni nazorat qilib turadigan odam bo'lish kerak. Uzrini aytib qo'ydi. Endi Tohir aka, sevgi haqida albatta suhbatlashamiz. Loyihamizda kelgan qahramonlar bilan va nima uchun kutilgan ijodkor deb atadim sizni, chunki ko'p muxlislarimiz, teletomoshabinlarimiz aynan sizni taklif qilishimizni juda ham iltimos qilishdi. Chunki endi 90-yillar afsonasi deymiz sizga nisbatan, qolaversa qanchadan qancha qizlarni yig'latgansiz paytida. Bo'lganmi shunaqa? Lekin eshitishimcha, aynan mana shu san'at sohasiga kirib kelishingizga ham sevgi sabab bo'lgan. Musiqaga bo'lgan sevgi, musiqaga. Musiqaga bo'lgan sevgi sabab bo'lgan. Endi shu sevgan insoningizga musiqa orqali sevgi. Buni qarang-da, maktab chog'lari. O'tirasiz, boshqa ona tili adabiyoti o'qituvchimiz juda ham yaxshi inson edilar. Shuning uchun she'riyatni o'rgatdilar, kitob o'qishlarni o'rgatdilar. Shunga qarab o'spirin deydimi? O'spirin davrizda. Bahr endi qaysidir qizni sevib qolasiz ko'chada. Birinchi muhabbat. Birinchi muhabbat. Shunga qarab endi she'rlar yozishga qiziqish qattan menda paydo bo'ldi, bilmayman. Lekin sizga qarab o'sha ona tili adabiyotga qiziqadigan bola bo'lgansiz degan tasavvur menda uyg'onmaydi-da, qanaqadir bir sho'x. Yo'q, sho'xlikni ham qilardik. Lekin men bilib attestatimda 3 yo'q mana. 2 ta dona to'rim bor. Qolgani 5. A'lo baholaga. Deyarli a'lo baholaga bitirgansiz. Xo'sh, endi mana shu hayotingizni asosiy muhabbati, juft halolingiz, umr yo'ldoshingiz Shahnoza opam bilan qayerda va qay tarzda tanishgansiz? Juda ham qiziq ish bo'lgan shu. Men bir kun Qorasuv tarafda Roshan Zokirov uylaridan Ruslan Sharipov bilan qaytayotgan edik. Ruslan bilan chalib aranjirovka qilib kelyotdi. Bir kun yana qaytayotganda yomg'ir yog'yotdi. Nima qarasam bitta qiz turibdi. Yaqinroq, men o'zim вообще qizligi mashinada to'xtamasdim, men boshqa yoqqa qarasam. Nimaga unaqa bo'ldi? Yomg'ir yog'yotdi, qarasam yolg'iz qolib ketgan. Ha, olib borib qo'y, aytayotgan joyingizga men olib ketdim. Shahardagiga ketib olmayman, siz Qorasuvda sitsam. Yo'q, rahmat dedi. Bo'lmadi. Keyin ikkinchi safar ham kelganda yana ko'rib qoldim. Keyin uchinchisida uf dedi, nima dedi, nima menga gapiraverasiz dedi. Men shunaqa gapiraman dedim. Ular erta turganmi yo ishlaganmi? Yo'q, ishlamagan, hali yosh bola edik.
Yo endi qayta-qayta ko'rganingizning sababini so'rayman. Mayli, o'sha qora o'sha yerda turganmi yoki boshqa bo'lib buni ham chiqib turgandirlar. Shunaqa deb ham o'ylayman lekin. Shunaqa bo'lishi mumkin. Chunki endi o'sha bayt sizni birinchi marta o'tirmagani, ikkinchi marta o'tirmagani, endi balki san'atkor bilan uchrashishni taqiqlaganmi, ota-onasi, o'rtoqlari boshqasi. Balki sinaganmi la qani? Sinaganmi? Qatiyatli yigitmisiz yoki unaqa emasmi deb. Shu bilan sekin-sekin gaplashib telefonini oldim, gaplashib, uchrashuvga chiqdim. Undan ham chiroyli bo'lib chiqdi. O'shanda keyin yaxshi ko'rib qolgan. Endi menga qiziqdi, siz o'sha paytda eng nima deydi, gullagan paytingiz, bolalar guruhi, afsona, bu qizlarning yoqimtoyi, menda nazarimda muxlislaringiz ham juda ko'p bo'lgan, xatlar yozgan, qo'ng'iroqlar qilgan, yo'llaringizni poylaganlar ham bo'lgan-ku, to'g'rimi? Yo, podyezdagi pomadalardan yozib ketishgan boshqalar. Chunki hozirdagi birinchidan san'atkor ko'p emasdi. Ikkinchidan endi sizning yo'nalishingizda nima kuyadigan, o'sha aytayapsiz-ku, yosh qizlarni o'sha qalbini ana tub-tubida yashiringan tuyg'ularni uyg'ota oladigan qo'shiqlarni yaratgansiz. Endi birinchidan bu yerda Laskimay degan guruhpa chiqdi 88-yil. Bizaniki 89 netmoqchiman, faqatgina o'shanda sobiq SSR territoriyasida bitta Rossiyada bor edi, i bizda unaqa savremenniy guruhpa. Gitara chalishni yaxshi ko'radim. Har bir gitara chalganimda qo'shiq yozardim. Endi mana shu qo'shiq yozish uchun ham qanaqadir bir turtki bo'lish kerak. Ilhom o'z-o'zidan kelmaydi-ku ijodkorga. Shu Laskimayni ko'rib, ularning orqasidan kelayotgan muxlislarini ko'rib, qani edi men ham shunaqa bo'lsam edi, men ham mana shu dunyo tanisa deb shu qanaqadir yaxshi niyat qilgan ekanmiz. Farishtal omin debdi. Gruppamizga 3 oydan keyin, 3 oy bo'lganidan keyin Drujbanar Dofeyda oldi istiqlo. Shunda konsert bergan. Birinchi marta o'shanda O'RTda chiqqanmiz. Shu biz ham Golosaziyaga borgan. Endi shuncha muxlislarning orasidan Shahnoza Kinayma qanaqadir bir ajratib qo'ygan xislatlari bo'lgan. Har bir odamni o'zini bilasmi qanaqadir o'ziga yoqqan insonini yarmisini qidiradi-da. Ko'p bo'lib ketgani bir tomondan yaxshi, bir tomondan yomon. Tanlash nimasi ko'proq imkoniyati? Imkoniyati bor, tanlash imkoniyati bor. Lekin shu 16 yoshimizdan ham faqat shu mehnatda bo'lganmiz. Gastrol safarlari, televideniya, kliplar. Muhabbat, uchrashuvlarga vaqt bo'lmagan deb aytasizda. Yo'q, umuman yo'q. Shu bo'lgan bo'lsa, o'sha maktabgacha bo'lgan, faqat ishlaganmiz. Hozir bilasizmi, bizlarni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarning fikri juda ham o'zgaryapti-da. Siz haqingizda, chunki sizni bilgan odam qolaversa, mana kinofilmlarda ham rolni ijro etgansiz. Shu bir haqiqatdan ham shu qizlarni yig'latib, kuydirgan yigit timsolida ularda oldida, ko'z oldida gavdalangansiz. Xo'sh, uchrashuvga chiqdingiz. Uchrashuvga juda ham chiroyli bo'lib chiqdingiz, Shahnoza Kinayma va Muhabbat uchqunlari qalbingizda paydo bo'ldi. Paydo bo'ldi. Lekin oyizlarni jo'natdingizmi darrov? Yo'q, yo'q. Men lekin bitta narsani aytaman, qo'shiqqa bo'lgan sevgi bor-ku, u faqat sevib qolganda kelmaydi. O'shani aytyapman-da, balki qarang, sevib qolishimdan oldin uji guruhpa bo'lgan, to'g'rimi? Qanaqadir bo'lsa ham mashhurlik bo'lgan. Faqatgina shu shou-biznes uchun fikrlangan, yashalgan. Men bu ayol bilan erkakning o'rtasidagi narsalar ikkinchi planda bo'lgan. Shu she'r yozish, musiqa yozish bizga agar hozir yozmasak, ertaga hozirgi mashhurlikni yo'qotib qo'yishimizni o'shanda bilardim. Shuning uchun tinmasdan ijod qilgansan. Men o'ylashim bo'yicha o'zi ijodkor odam tinmasdan ishlash kerak. O'shanda nima deydi? Relsda turadi, o'zini bir maromda davom etadi. Endi qarang-da, Tohir aka, shu ayol va erkak o'rtasidagi munosabatlar o'ylanish siz uchun ikkinchi darajali masala bo'lgan ekan. Endi baribir qachondir baribir ota-onangizning orzu niyatlarini amalga oshirishingiz kerak bo'lgan-ku. Albatta, shu narsani amalga oshirish uchun birinchidan endi o'sha paytda, sobiq SSR paytida mablag' juda ham kam bo'lgan. Kam. Men nima deydi, birovdan qarz olishni yaxshi ko'rmayman. Shu paytda shu o'ylanish uchun menimcha pul yig'gan bo'lsam kerak. Ha, unaqasi ham bo'lgan. Mana shu taraflarini albatta aytib o'tib ketish kerak, chunki erkak kishi o'zini puliga o'ylanishi kerak. O'zini puliga o'ylanib, o'shanda qancha mehnati sinsa, qanaqa to'ylar qilib, boshqa qilib, artistlarga to'la, ovqatiga to'la, urushalarini gaplashib, arendaga to'la, shu narsalarni bilib o'ylansa, menimcha unaqa
qadriga yetadi. Qadriga yetadi. Oila ajrashib ketishlar kamdan-kam bo'ladi. Shuning uchun o'g'il bola mehnat qilib o'zi o'ylansa, ota-onasi ham yaxshi ko'rib, undan ham ko'p yaxshi ko'radi farzandni. Ularga onsonda endi otasiga apora bo'ladi, suyangan tog' bo'ladi. Endi ular ham qilishadi, baribir o'zingiz ham ishlab topib kelib, mana pulni uydagilarni boshqa qilsangiz, menimcha ularni boshqa osmonga yetadi. Endi mana muxlislarimiz eng asosiy savolga javob kutib turibdi. Qachon kelayman uylarga oyizlarni jo'natgansiz? To'g'risini aytsam, men jo'natmaganman. Opam, menga onam, oyim bizni opa deydi. Men dedilar, sal g'ururlari yaxshi-da. Men dedilar, yo'q desa dedilar, men bormayman. Точно xo'p deydiganiga boraman. Ishi pishirganda keyin boraman deganlarmi? Shunaqa. Qachon shunaqa qilib javob olgansiz Shahnoz opamdan? Qani, bunda romantika. Men to'g'risini aytsam, bormi menga turmushga chiqasiz? Men to'g'risini aytsam, men sal zamonaviy yo'nalishda yaxshi ko'raman-da. Shu odam birinchi bilib, qarab, boshi men sochi yuvish hech shoshmaganman. Tekshirish kerak yillardan mobaynida. Ha, shunday sinovlanib, sinovlar o'ylab topgansiz. Ko'p odam qo'yasiz. Qachon nechida kelyapti? Oldim sotkalar bo'lmasdi. Telefon qilsiz, domashniki agar uyda bo'lsa, yaxshi qiz. Ha. Yoki mana bitta qilasiz-da. 5 minutdan keyin oladi yoki olmay qolsangiz, nach ko'chaga chiqib ketgan bo'ladi. Ya'ni 10 minutdan keyin bitta qilib tekshirib olsam. Strategiya ekansiz. Strategiya bo'lmasa, sevgida barincha bo'lmaydi. Endi ayollarning ham o'zining strategiyasi bordir-ku. Yo, bizga ano, biz merkantil emas, biz pul kerak emas bizga. Manfaatli muhabbat biz uchun emas. Shunaqa. Xullas, har safar telefon qilganingizdek, shaxsan uyda bo'lganlar. Ya ayrim anaqalarda voqliroq qilib qo'yganimda, misol uchun ko'chaga boshqaga chiqib ketgan bo'lar. Shuning uchun hozir mana sotkalar chiqib ketgan, hozir odamlarni topish qiyin. Oldin uyida faqat telefoni bo'lgan, o'sha yerdan topsa bo'lardi. Hozir o'sha mobil telefonlar tufayli odam qattaligini ham bilmaydi. Bilmaydi. Biroz nima deydi, globalizatsiya jarayoni odamlarni bir-biridan uzoqlashtirganmi? Ba'zida shu narsalar haqida ham o'ylab qolasiz. Men bitta maslahatim bor. Yaxshi ko'rgan o'sha sevgilingizga qani menga location jo'natchi deysiz kerak. Yaxshi bo'ldi, menimcha yaxshi bo'lib qoldi. Qattiqligini bilib olasiz. Aziz teletomoshabinlar, hurmatli yigitlar, endi balki bu ayollarga ham kerak bo'lib qolar. Shunaqasini navbatga olib qo'yinglar. Location degan joyini endi bunaqa narsa bo'lmasa-chi? Bo'ladi, hozirgi zamonaviy telefonlarda hammada bor. Tohiraga xo'sh, sinadingiz, bildingiz, uchrashdingiz. Keyin sevib qolib etdim. Davay, bo'ldi, to'y qilamiz, bo'ldi. Keyin ham shunda necha yosh edilar? Xursand bo'lib ketdi. Shu dekabr oyida tug'ilgan kuni. Aha. Turmush qurganlarga necha yil bo'ldi? 22. 22 yil bo'ldi. 22 yil o'tib ketdi. Sanamadim, sanamaganman. Ha, bugun ha ko'rsatuvni sanayapsiz hammasini. Keyin yoshlarni ham qozi eslatdingiz. Tanishganimga undan ham ko'p bo'pti. Ha. 4 yil yana. 26 yil bo'pti. O'sha bolalar guruhpasini eng boshlangan paytidan ekan. Bolalar guruhining yoshi bilan sizlarning muhabbatingiz ham teng ekan. Lichnaya zhizn deydi, juda ham yaxshi bo'lgan. Hamma narsa rozi rizolik bilan chotki hammasi normal. Endi keyin ham rozi bo'lmasalar ham bo'lmasdi. Shunday yigit. Endi aytyapman-ku sizga. Aytishadi, merkantil emasman. Endi biladi. Kimga yoqmaydi misol uchun? U ana odamga yerga tiyibdi, mashhur desa, baribir o'sha dugonalar bir-birining orasida gaplashadi boshqa, конечно. Menimcha ota-onasi ham yaxshi, shundoq rozilikni berishgan. Endi hamma qizlar ham orzu qilgan to'g'ri. Men ammam bo'lardi, libboyini razvod etib tashlardi. Sovchi bo'lib borganlarida ko'nmaganini ham ko'ndirardilar. Ko'nmaganini ham ko'ndirib olardi. Mana endi hozir ko'p to'ylarda siz bilan uchrashamiz. Hozirgi zamonaviy to'ylarni bilasiz. Sizning o'zingizning nikoh xohishingiz qanday bo'lgan? Zo'r bo'lgan. 22 yil avvalgi. Zo'r bo'lgan. Forix Karimovich kelganlar, Muhrir akam rahmatli kelgan, Mirza aka bo'lgan, Rahmatilla Mirzayev vidushi bo'lgan edi. Xudo rahmatisi. Shu qanaqa bo'ladi? O'sha o'z sohasini eng oq. Lekin hozirgidagi dekoratsiyalar, gullar, polga, svetlar, qanaqa apparaturalar, unaqa to'y bo'lmasdi.
بلادیس یه سیزده زن گلمیده. مخاله دا بگم سه تویس؟ یه من حاکمیت بارکو. شهر حاکمیت یانه دست لواوی بود. یهینگی ماجرا. این یه زور تویلو شو پایت شد تبولاده. اینو چی نکبوزی کره؟ یخش بگن لیک. از من این دعات تویل اگه تشریف بیوسیس که لینکی چون مخصوص تران اجرای تاس. او زیز تویس دیم شو نکبوگم مو؟ یه. ازم تویم داشو لیت میگم منو لیکن سنتکار دوستلارم از کی بیرون خام مسی. یخش بگن لیکن ما ازم تویی دیت میدی که. Majinda o'tirish kerak. Endi o'zini to'yda qo'shib kuylaydigan san'atkorlar ham juda ko'p. Hattoki raqqosalar ham o'zini to'yda qo'shib kuylaydi. Mana masalan, Parizoda o'zini to'yda turmush o'rtog'iga qo'shiq aytgan. Ha, u zo'r. Oldin bunaqa anu kreativni rishenyalar bo'lmasdi-da, aytyapman-ku, gilam ikkita paxta xush kelibsiz. Yo. Bo'lsa anaqa lampochkalardan anu sitta muzikanamda sekin-sekin yotdi. Unaqa ekranlar boshqalar yo'q edi. Lekin zati zo'r bo'lgani, farzi qanaqa bo'lgan? Zati shundaqa-ku, mana 22 yil bo'libdi, mana 3ta farzandni جوایگی یه کس وام مس خامسیم خامسیاش. تو اروشیم باش میام بله لی بای ایلده. کو بروش کن مثلا ولی. راست کو بروش کن. اساسا اروش نبودن چکان تو خارج کسی باشه دیدم یولم. نمی چکان نمی کیچ کیل دیست دم و اش کیشکو بو اشته کیچ کاله دادم که این یه نه کوچیدی یورس آشنا واین بار باش که شو فقط تلفن کل کلین قطعس کلین قطعس بوسه بالله ات دوب میشه خورش ات وی دیگر دیشه شن نه. جنجال چقدر؟ شو سلگه شو ارتو الان گپ بوم است. این فرزند لرز حق در گپ لرزیک. 3 نفر فرزند از بار. 3 نفر فرزند از بار. گذار. یکی چلوالی قز لرز و بیتوغ لرز. با. اولانا دنیایی کلیشیده. دنیایی کلیشیده. راست حرکت کرد. حرکت کنیم. حرکت کنیم. آنه. آنه. این من برخی سنت کارل. ایالا خامل دار بود. حتی که شو تور خانه گی که تیاد کن پایت دیم بعضا سخن داد بولی شد. دیس از دنگ بوم گیم. یه ماوز ما برگم مرد دوم. فقط گذل دو زمان برگم گیم. که اون نه آدم واقعی را. برکم بریارم کنالدم. بار از آنو پات پریسموترم نکاسی بود. شو نکنم. دکترلان. شند یخش بولد بویل. هیکن شند برنش قسم تولگان دیسند و نول آلتم دو زمان برگم. فرزند بربر ایر خاتون مناسبات لرگه اوزن تاثر نوت که زدی شده و بعضی دا بلاس من هر دایم هم ایجابی مومیده مثال چیند بربر بال پرورش یغلش لر شو انده قنقدر ارتده کلیش موچلیلی که چکنده بیشده کلیش موچلیلی کچکینه فرزندم ارسلان اوزو من 12 یاش که کرده اینده سال اوزو 12 یاش تور یاش مست 5 یاش مست سال قد دورا اغلم گه گبرسان در روانسی نمیگه بونه خب کلاس حال کیچکی نباله بو یا بار بونه حسرت شپ که گنده یا حال کیچکی نبود چک میاد ایتمن آن است نخواهم شوند نمادیده اونو کپر رو یاش کورش نه بله ماجی اگر بله نه اشنا قبول دیشه اشنا قبول دیشه من خب لازم کپر رو یاش کورس نه خزلا خز یا مخمه سن برده یاش کورم ولی کن خزلا میخربم کیچ خورن کیسیز باش کسیز آن اقلت او بیت ترال دی با کل سلام لیک عددی یا نه کامپیوتر یا نش اون لار کامپیوتر بی اون لار. باز بالا تربیت شده قنقه بولش و گنسل وظیفه لانه. کپرا باربر آنگه بونست. کپرا آنگه بولش کری چونکی من سپتال نه اونش قیاده اشلت مگم من چونکی بالا بلام زنیم از آن. شغل لانش. شغل لانشم بو کت. اشته از گیرش. کسب بود بقولیم اون کسب آنالیک کسب اون اغلب بله این کوچی دیره دو باش کلده این شغلانه که نیست منشون آنالیک کسب نه اگر بخوایی دیگه بوسه کشون نه چی باید نه چی خنده شکل بوده بیش بالی شکل بوده یا آلتی مالدیس لیکن بو طرف تو مالدیس kızlarım شونه کوچی نظارت یخشه همه سنت بلده مالدیس لیکن این من kızlar زیم بویی تفاله خدمه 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 توی کلاسس و چیزگو خشاب سنت کارگه ترمش کیش کشنه خاک لگن بولر مودس اگر مناسب نامزد بوسه نامزد بوسه البته بلس من بون نرسه که باش کیش را قلیم خر بیت kız بالانه مثال چو مزد وقت کنده باش وقت کنده از گنا اتانه اویلی دن ما بله کن ما کویا کن خنکی کن یخش میکن باش کام کن چون چون سنت کار بولادم باشک کسب ایگس بولادم معلوم چه انسان اوزگی یاکشده اوزگی یاکانی که بیرو باشی Yeah.
o'zi qaynona qaynota bilan ham munosabatlar haqida so'raymiz-da, chunki muxlislarimizga bu juda ham qiziq. Nafaqat mana odamlar turmush qurgandan keyin nafaqat bir-biri bilan, balki turmush o'rtog'ini qarindoshlari bilan ham muloqot qilish kerak. To'ppa-to'r. Siz oyizlar bilan tez til topishib qolganmisiz? Qolaversa shunaqa albatta. Ammalaringiz bo'lgan ekan. Ha, ular azina qiladi, men aytdim, "Keling, kelib menga nima emas shunaqa sizlarnikida tuzursiz, shunaqa bo'ladi hamma yo'lda." Azgina ularning oilalarida farq qiladigan tomonlari bo'lgan. Ularning onalari ham shunaqa oliy janob odam, misol uchun hamma narsani o'zi tushuntirib qo'ygan. Ovqat qilishidan boshqasidan siraz bilinadi-ku. Yaxshi juda. Mana ovqat qilish haqida gapirsiz. Qaynini anaqaga kelinlik majburiyatlari bor o'ziga yarasha. Podyezd sipirish, hamma narsa ulardan o'tgan, choy damlash, boshqa. Hech nima qilmaydi, qayting o'zini gashti bor ekan shunaqa anaqadir. Yaxshiroq anaqisi, yaxshiroq kiyim olib berasiz, boshqalar hammasi ya, ham yana bitta narsa. Agar shu uyiga erkak kishi o'ylanib, bitta boshqa oiladan insonni olib kelyapti, shularga ham qarash kerak. Ularni hammasi moddiy jihatidan. Agar shu katta oilada mablag', hamma narsa zo'r bo'lsa, hech kim bir-biri bilan urushmaydi ham, boshqa ham qilmaydi. Qolaversa, o'sha topilayotgan daromad salbiy ta'sir qilmaydi demoqchimanda. Urush o'zi qanaqa chiqib chiqadi? Urush o'zi mayda gaplikdan. Bir bola, "Mana bunisi, mana bittasi nastroyeniyasi yomon bo'lib qoladi." Shunda etishuv boshqa bo'lib, u narsa keyin janjalga aylanib ketadi. Shu baribir ham shuning uchun mablag' yaxshi bo'lib, hammani sizga nima, sizga mana rahmat, hammasi zo'r qilib qo'ysangiz, menimcha zo'r bo'ladi. Endi ba'zida har doim ham mablag' bo'lmasa-chi, yetarli. U paytda yetmasdi, to'g'ri, no ishlash kerak edi, ishlash. Mana men misol uchun gastrol ketyapman bir oyga. Ketdim, mana shu O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston bitta aylanib kelinadi, bir oy vaqt ketadi. Rayonni shaharlar bor, juda ham ko'p. Bir oyda 60 ta konsert, endi o'ylavering. Shu paytda ham yaxshi gruppamiz to'ladi. Javonaqa qimmat narsa emas, chunki u zallar oldingi 400 talik, 600 talik, 500 talik shu administrator bilan kelishilgan holda ishlanlar, pul bor edi. Lekin to'ylarga yurmasdi oldin. Faqat konsert edi. U paytda to'yga borish yoqmasligi menga. Kimnidir xonadonida bo'ladi. Masalan, uyining ichida yoki mana shu ikkita dom o'rtasida bo'ladi. Mahallalardagi to'yxonalarda. Apparat yaxshi emas, boshqa mazza qilib ashlayta olmasdingiz-da. Hozir qanaqa? Hozir svet ham bor. Oldingi bizan professional sahnalardan zo'rdi. Hozirgi to'yxonalarni sahnalari yoki boshqa bezatilishi eng shunaqa payt bo'lmaydi, o'shanda biz to'yga. Hech kenaymi gastrolga olib ketganmisiz? Bir marta. Bir marta qayerga bo'lgan? Gastrol qanaqa? Parijda. Parijda. Ya'ni konsert bergansiz, keyin konsert bermagansiz, O'zbekiston havo yo'llari reys ochgan. Toshkent Parij degan. Birinchisi o'shanda borib, o'sha mehmonlarga shulet bergan, o'zimiz O'zbekistonni представлять qilganmiz. Shunda borgan. Endi bu yoqdan Parij. Yo, u hammasi emas, Londonga borganmiz. U yoqda ham shunaqa universitetda konsert berganmiz. Amerika Qo'shma Shtatlar. Ha, unda keyin ham xafa bo'lmasalar ham bo'ladi. Yo'q, vaqti xafa bo'lmaydi. Umuman. Dunyo kezgan ekanlar siz bilan. Men qayerga borgan bo'lsam borgan albatta. Tohir aka, mana ovqat qilish haqida o'zingiz mavzu ochdingiz. Endi bilamizki, siz juda bir xo'randasiz. Ovqat o'zingiz ham ovqatli qilib turasiz va mana endi ofis deymiz, sizni ofisingizda har haftada bir marta o'sha Farruh Zokirov, qolaversa shu Jahongir Pozilxonov bilan birga qanaqadir taomlarni o'zingiz tayyorlab turasiz. Jahongir juda ham oshni zo'r qiladi, Pozil Endi shunaqa qiladi, men unaqa, men bir kun keldi-da, osh qilib bergan, yo'q, men qilib beray dedi. Ya, qila olmasang kerak-san, desam, men chunki ani guruchni solishni bilmayman faqat-da. Boshqacha bo'lib qoladi, shuning uchun u shunaqa pishirib berdi, juda ham anaqa. Mazali. Ha, mazali, bunaqa osh yemaganman-da, shu to'y oshini gazda qilib. Anaqaga aylanganda bu narsa. Ha, bunaqa qilinadi, yoki moch kichirib pishiriladi. Farruh Zokirov bilan moch kichirib qilasiz. Yo'q, Sevar Nazarov keladi. Bahrom akam bilan. Shu ovqatlar qilib turamiz juda ham. O'zi yetishadi har doim. Uyimdagilar ham bitta ovqat qilib bering deydi. Nimaga desam, sizda yaxshiroq chiqadi ovqat. Bir haftada bir marta shunaqa nima bormi? Ana. Baqvat ovqatlar bo'ladi, go'sht ko'p. Shunaqalardan qilsa, ularni men bilaman yaxshi. Xamir ovqatlarni keyin ham qilsalar kerak. Ha, xamirlarga men sal yo'qroqman. Odatda san'atkorlar endi uyga kechroq kelishadi, ishdan bo'shab va ertasi kuni kunning ikkinchi yarmida uyg'onishadi. Yo'q, men. Lekin bilishimizcha siz har kuni soat 8 da ertalab ofisda bo'lasiz-a? Men har doim bo'laman. Buning sababi ham bor. Chunki bu
qizlarimni institutiga tashlayman, Arslon maktabiga. Bu narsa uchun siz mas'ulsiz? Obligatli olib borib qo'yish kerak endi. Hozir ko'rvas ertalablari ayniqsa probkalar bor, boshqa bor. Ikkita qizni hech qachon ishonmayman, shuncha men o'zim olib borib qo'ysam tinch bo'laman. Butun kun mobaynida tinch yuraman, shuncha. Qizlaringiz qaysi kasb egasi bo'lishadi, xudo xohlasa? Tilshunos. Tilshunos, filolog. Sharqshunoslik ekan. İkinci kızım narkozda, management okuydu. İqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha. Demak, san'atkor hali oilangizdan chiqmadi. Bilasizmi, nimaga uyimda pianino ham bor, har xil instrumentlar bor. Qiziqmadi hech qaysi. Arslon hammi hatto. Ya Arslon qiziqadi, u qiziqib chalmoqchi bo'lib, faqat chapaqay ekan. Ha. Shu Ziyod akamga aytsam, Timur aka bilan men qanaqa bo'lib ketdim, unga addiy gitara zakaz qildim. Muhabbat haqida gapirganda, endi bu ilohiy tuyg'u deyishadi, ya'ni kim har bir inson ham o'chmas ilohiy tuyg'ular. Hamma insonga ham nasib qilmaydi, ya'ni kim shu o'zini hayotidagi yagona insonni uchratib, mana shu inson bilan umrini oxirigacha yashash deb. Siz bu borada baxt chopgan insonsiz. O'zi muhabbatga albatta. Muhabbat. Ishonasizmi degan savolni sizga nazarda berish kerak emas. Men muhabbatmanmi desa, bitta ko'rib sevadi-yu, bir qarashda sevgi bor. Faqat o'shanisiga ishonaman. O'shanisiga. Ha, boshqasiga kelgan o'zi jar unaqa ishonuvchanman. Nazarimda 20 yoshgacha odamlar bir qarashda muhabbatga ishonishadi. Keyin katta bo'lgandan keyin qarab, shu endi baribir siz ham sinabsiz-ku. Yo'q, hammasida har xil bo'ladi. Oilangizda yangi yilda qanday bir an'analar bor? Bizani oilamizdagi an'ana 12 bo'ladi-ku, hamma yangi yil kutadi. Mani onamni tug'ilgan kunlari boshlanadi 1-yanvarda tug'ilgan. O'zi voqea ham naqa bo'lgan ekan. Onam tug'ilayotganda 31-da tug'ilganlar 44-yil. Bir kunga agar shu soatini ozgina o'zgartirsa 1-yanvar 45-yil bo'ladi. O'shanda katta oyimga yetishgan ekan, nima qilasan qiz bola 45-yil bo'lib qolaqasin deyishgan ekan. Qarang, o'shanda ham shu narsalarga ahamiyat berishgan ekan. O'zi aslida 44-yil 31-dekabr tug'ilganlar. Ha, shunda endi aytolmanku, an'anaga aylangan narsa shu yangi yilni albatta onangiz bilan kutamiz. Shu an'ana. Yangi yil bilan bog'liq qanaqadir bir qiziqarli voqealar bo'lganmi Tohir aka? Bir kuni yangi yil bayramini nishonlash uchun Andijonga, Farg'onaga yoki Namangan qayerdadir borgan. Farg'ona vodiysiga xullas. Ha, perverivalda qor ekan, juda qolib ketganmiz. Shunda anaqaga, Ohangaronga kirib kelsam, uji soat 11dan 55 minut o'tibdi. Uyga borsa o'tib ketadi, shu yerda to'xtatlaring dedi. Qo'qarasi bitta yoqib turgan joy bor ekan, kafe yozib qo'ygan. Hech kim yo'q faqat, bitta shu oshxonada qanaqadir stollar bezatib qo'y. Shuna kirdim-da, o'sha Ohangaronda bir marta kutib olardi yangi. Sizni tanishgan? Ha, albatta, tez hamma narsa bor shunda. Mo'jizaga ishonasizmi Tohir aka? Albatta, albatta ishonaman. Chunki bu narsa bor narsa. Endi mana shu hayotimizni o'zi mo'jiza, muhabbatni uchratishimiz mo'jiza, farzandlarimiz mo'jiza. Shu qanaqadir bir qalbingizda armon bormi? 2018-yilda niyat qilamiz, albatta ushalsin deb. Armon? Rasmi yo'q, unaqa narsa yo'q. Qarang, qanaqa baxtlisiz. Chunki bilasizmi, men realistman-da, men muammolari bor-ku. Endi muammo u baribir siz aytgan hozirgi armon-da, baribir. Armon bo'lmasligi uchun odam o'z ustida ishlash kerak deb o'ylayman. Shunda hamma muammolar o'zidan o'zi yechilib ketadi. Shuning uchun berilganki muammolar, ularni hal qilish kerak yoki yechish uchun shu problemalar beriladi. O'g'il bolaga ma'lumki, shu narsa eng kerakli fazilatlardan deb o'ylayman. Shuncha armonda qolmaslik uchun yoshlikdan ishlash kerak, o'sha orzuga qarab intilish kerak. Intilish kerak. Laskvi may Yuriy Shatunovga havas qilib bolalar guruhi paydo bo'lgan dedingiz va qarangki, shunaqa niyat qilgan ekansizki, hattoki Yuriy Shatunov bilan bitta sahnada konsert bergansiz. Albatta. Mana ko'rdingizmi? Bolalikdagi orzu misli materializuyitsa deydi-ku. Shu narsani mana o'zimizga qanaqadir bir xayol qilib singdirgansiz. Ha, bir shu narsani ana qilganmiz-da. Shu paytda men qanaqadirchi
Şu bilardım ne şu bola bilan juda ham tanishish xohlardim. Telefonlari bor edi, telefon qildik. Yura yoz rozilik berdi, keldi, shunday etdi, ketdi. Keyin 25 yilligiga yana bir marta keldi. Juda ham yaxshi. Men xudo xolasi 30 yilligiga ham bir qanaqada sovg'a tayyorlarsiz. Tayyorlasak mayli, hamma sirlarni ochmaymiz. Yo'q, keladi 30 yilligiga keladi. O'zi etib qargal uchib ketayotganda rahmat, rahmat deydi. Bunaqa mehmondo'st O'zbekiston o'zi anaqa mehmon sevar xalq deydi. Hamma yaxshi ko'radi, deb abram uni. Shu ayollar yoshlari katta bo'lsa beli ana oq atirgullardan berishadi unga. Men aytdim Rossiyada zani bunaqa kutib olish bo'lsa kerak. Bu darajada sevishmaydi. Lekin deb aytdim. Yaxshi ko'radi de Toshkentni. Chig'atoy shashligini yaxshi ko'radi. Osh yaxshi ko'radi. O'zbeklardan. Ha, osh yaxshi ko'radi juda ham. Tohir aka, endi siz mana muhabbat haqida chin dildan, yurakdan kuylay oladigan kamsonli ijodkorlardansiz. Lekin nimagadir so'nggi yillarda o'sha 90-yillardagi hitlar kamaydimi? Kamaygani yo'q. Menda hali nima deydi? Har diskda bir 23 tacha shunday yotibdi. Lekin hali o'zgarishi juda ham tezlashib ketyapti. Men har doim shu modani muzika ketidan quvasiz. Modani ketidan quvaman, chunki trendda bo'lsa, shu stil mana shu ommabop bo'lsa, shu stilda qilsangiz bo'ladi. A u prosta garmoniyasi boshqasi o'zgarmaydi, lekin stilistika o'zgarsa bir qanaqadir yengillik qilib chiqishga juda ham qiziqaman. Shuning uchun kalichestvoga emas, kachestvoga qarash kerak. Soniga emas, sifatiga qarash kerak. Shu menimcha o'sha to'g'ri anaqa bo'ladi. Topilgan, o'ylab topilgan strategiya bo'ladi deyman. O'shansi yaxshi. Sinchkovlik bilan har bitta shulaga biza haqqimiz yo'q endi yomon shular yozishga. Chunki qariyb 27 yildan beri sahnadamiz. Endi yangi yil oqshomida siz bilan uchrashdik. Bu savolni bermasdan ilojim yo'q. Archani tagida yangi yil bayramida topib olgan eng esda qolgan sovg'angiz. Oldin bizda tirik archa qo'yardik-ku biz. Oldin sotiladi Chorsuda shu bozorda. Yangi yildan bir tanlab olib kelinadi. Uy bir 10 kunmi 12 kun shu kishilarga chiroyli bo'lib mashinani qalanib archani tegidan o'yinchoq topganman qanaqa. Mana bunaqa bundoq mana shu idishga o'xshagan narsada konstruktor degan bir anaqa vintiklar, boltiklar, mana temirchalar. Shundan keyin uni obrazetsi bor, shunga qarab narsalar. Demak, bunyodkorlikka qiziqqansiz-da, bir nimani yaratish. Ha, shu narsani men topib bo'lganman. Shunaqa xursand bo'lib ketganman. Samolyot ham yasasa bo'lardi, mashina ham, ekskavator ham, shunaqa narsalar, qiziq-qiziq narsalar bo'ladi. Bu farzandlaringizga nima sovg'a tayyorladingiz? Yaqinlaringizga? Ikkita qizim, o'zimning ayolim, misol uchun men ularga nima olishni bilmayman. Men nech pul turadi o'sha podarka deyman. Yaxshisi. Nech pul turadi o'sha podarka deyman shundan. Oson yo'l bilan qutulib qolasiz. Oson yo'l bilan. Endi bir savat gul, chunki ayollar gul olishni yaxshi ko'radi. Har doim qizlarimga, turmush o'rtog'imga gul podarka qilaman. Konsertdan olib kelgan gullarim emas, o'zim borib spetsialni. Qanday fasl bo'lishidan qat'i nazar-a? Albatta. Qanday yaxshi. Tug'ilgan kunda o'zi nechi marta? Tug'ilgan kunda bo'ladi. Yangi yil bo'ladi, 8-mart bo'ladi, 8-mart bo'ladi. Kamda juda ham. Shu 3-4 marta podarka qilar ekansiz atiga. Shuni ham ayash kerak emas. Iloji bo'lsa har kuni qilish kerak. Agar gul magazinim bo'lganda har kuni qilar. Tohir aka, sizni ko'rsatuvimizga tashrifingizni muxlislarimiz juda uzoq kutishdi. Shunday ekan, bir chiroyli an'anamiz bor. Barcha, nima deydi, shu mustaqil hayot ostonasida turgan yoshlarga qolaversa, endigina turmush qurgan yoki ba'zi bir sabablarga ko'ra qanaqadir bir muammoli vaziyatlarga duch kelgan yoshlarimizga qahramonlarimiz o'zlarini qimmatli tavsiyalarini berishadi. Shunaqa tavsiyalarni, maslahatlarni sizdan ham so'rab qolamiz. Albatta, tavsiyalar bor. Sevgililarga, turmush o'rtog'ingizga shu arzimagan narsadan janjal chiqarishmasin. Arzimagan narsadan o'zi janjal chiqadi-da, shu janjalning sababi, negizi, nimadaligini
bir-birini haqorat qilib qo'yadi. Shuning uchun o'rtangizdagi bo'lgan sevgi, muhabbatni bir-ikkita so'z uchun almashmanglar. Shu narsani urushishdan oldin o'ylanglar. Bu mana shu inson, o'zini hurmat qilgan inson birovni ham hurmat qiladi deb o'ylayman. Albatta, ayollarga sabr, toqat. Shu ba'bir bir kun emas, bir kun har bir erkak kishi sezadi. Eng yaqin insoni uni oilasi. Shu narsani bilib yashashsa bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqov buning necha yildan keyin sezdi? Buni albatta vaqt o'tishi bilan bilasiz. Vaqt o'tgandan keyin bilish sekin-sekin bilib borasiz. Men xuddi shu strategiyani qo'llaganman. Okam bor, boshqa bor, oshna og'aymiz bor, bir ikki yosh katta, shularni muammolarini eshitib, mana buni qilsam bo'lar ekan degan narsasini bir qaysidir burchakka saqlab qo'yilgan. Shu narsalar o'zingizda ham qo'llagansiz. Ha, qo'llash kerak. Endi necha yuz ming yildan beri ayol, million yillardan beri ayol bilan erkak birga yashashadi, birga farzand ko'rishadi, boshqa-boshqa. Uni har xil yevropeyskiy varianti bor, amerikanskiy varianti bor, yani o'zbekcha varianti bor. Shu narsani an'analarimizga qarab, uyida qanaqa tarbiya ko'rganini hamma seziladi. Shuning uchun o'zbekona qilib, ota-onalarni hurmat qilib, yaxshi gap ham yomon gapdan bir og'izdan chiqadi. Arzimagan bir kimgadir tiyadigan gap deb oilalar buzilib ketishini xohlamayman. Shuning uchun aytaman, ko'z sevgilarni asraylar. O'shanda yaxshi bo'ladi. Asosiysi location haqida unutmanglar. Asosiysi location haqida yaxshi idea deb. Yangi yil bayramini sovg'alarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Odatda loyihamizga tashrif buyurgan mehmonlarga ko'rsatuvimiz homiylaridan sovg'alarni o'zim topshiraman. Lekin bugun yangi yil bayrami to'xiriga. Shunday ekan, biz ko'rsatuvimizga haqiqiy qorbobo va qorqizni taklif etdik, chunki albatta yangi yilda qorbobo va qorqizdan sovg'a olmasak nazarimda noto'g'ri bo'ladi. Juda zo'r bo'ldi. Bir yilda bir marta. Hurra! Ассаламу алейкум. Здравствуйте. Вот поздравить вас с Новым годом. Рахмат. С новым счастьем пожелать вам успехов и удачи в вашей нелегком труде. Рахмат. Как-то рахмат. Как-то рахмат. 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 Слегаем янгелиля кутлых болсын. Спасибо большое. Всего доброго. Тохир ака, бүгін бізні байрамона дастурхон атрофида тамаша қилаётган юрдошларимизга янги йил тилакларингиз. Албатта. Aziz, muhtaram yurtdoshlar va O'zbekistonimizdagi mehmonlari. Hammani 2018-yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Oilangizga sihat salomatlik, osmonimiz musaffo har doim bo'lsa, hamma yaxshi niyatlar. Aziz muxlislarimiz uchun yangi yilingiz bilan yana bir bor. Bugungi mazmunli suhbatingiz uchun sizga minnatdorlik izhor etamiz. Yangi yil sizga faqatgina omad, ulkan zafarlar olib kelsin. Baxtli oilangizga ko'z tegmasin. Katta rahmat. Shahnoza opam bilan birgalikda farzandlarni rohatini ko'rib, mana shunday chiroyli suhbatlar sabab uchrashib yuraylik. Sizga ham Nilfarxon juda ham kattadan katta rahmat. Shundoq kun meni muxlislarimiz bilan uchrashtirib turganingiz uchun ko'rsatuvingizga omad, sihat salomatlik. Qolaversa, shunaqa sponsorlaringiz ko'p bo'lsin. Juda ham hamma yaxshi niyatlar. Juda ham mazmunli suhbatingiz uchun sizga katta rahmat. Professionalligingizni yaqqol sezdim. Shuning uchun sizga katta rahmat. Rahmat. Yangi yildan har birimiz mo'jizalar kutib yashaymiz. Muhabbat ham Alloh in'om etgan ana shunday sehrli tuyg'udir. Har biringizga mana shunday mo'jizani his etish nasib etsin. O'z juftini topganlarga baxtingiz bardavom bo'lishiga, o'z baxtini hali uchratmaganlarga esa yangi 2018-yilda barcha orzularingiz ro'yobga chiqishiga tilakdoshmiz. Bu muhabbat qissalari loyihasi edi. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Ko'rishguncha. Мир совершенства. Нуптиаль.